Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, barchaga xayrli kun, xayrli kech, xayrli tun. Agar qaysi mahalda ko'rayotgan bo'lsangiz, shunga qarab salomlashdik. Aziz do'stlar, mana bugungi bizning mehmonimiz, har doimgidek do'stimiz, mana shu Makaron TV kanalining asoschilaridan biri Sardor Abdumannon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum barchaga azizlar. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Aziz dostlar, endi bilamiz, Sardor Abdumannonov haqida bir qancha ma'lumotlarga egamiz. Mana misol uchun Sardor Abdumannonovni bevosita ijodiy yo'nalishiga qarasak, misol uchun aytamiz, parodiya san'ati bo'yicha gapirish bu menimcha hozir o'rinsiz bo'lsa kerak, chunki hamma ko'rgan, aktyor ko'rsatuvini birinchi mavsumida mutlaq g'olib, ya'ni chempion bo'lgansiz. Buni hech imkon qira olmayman. İmkon qila olmaydi. Hech kim baribir. Buni har doim Instagram profillaringizda mana bir qancha buyuk-buyuk san'atkorlar deb parodiya qilishyapsiz-da. Takki parodiya. Qo'ldan kelganicha, rahmat. Jakamtarlar ham bor deysiz endi. Mana misol uchun Sardor Abdumannonov ssenaristligi haqida xabarimiz bor. Buni qobiliyati juda ham yaxshi. Aristokratlar ko'rsatuvida bir qancha ssenariylarni Sardor Abdumannonov g'oyasini o'zi yozgan, ssenariysini ham o'zi yozgan. Men shaxsan o'zim guvohman, bilaman. Juda ham serqirra ijodkorda. Misol uchun Aristokratlar ko'rsatuvida, undan boshqa kinolarda, institutda o'qib yurgan paytlarimizda ham juda ajoyib raqsga tushardi. Raqslarni ham ko'rganmiz. Endi to'g'risini aytish kerak-da, Sardor. Meni benefitsim bo'lyapti shekilli. Siz haqingizda gaplashyapsiz hozir. Tasavvur qiling, siz haqingizda. Keyin Sardor Abdumannonovni rassomligi haqida ham xabardormiz. Yaqinda Instagram profilda ko'rib qoldim. Juda yoshligingizda rasmlar chizib tashlagan ekansiz. Ha, ko'p musobaqalarga ham qatnashganman, o'sha payt olimpiadalarga. Hozir ja unaqa ko'p chizishga vaqt bo'lmaydi, lekin nima deydi? Mashq qilsam hali ham menimcha yaxshi chizaman. Birinchi chizgan rasmingiz esda orasizmi? Birinchi chizgan rasmim. Necha yoshda bo'lgansiz? Aniq eslolmayman, lekin menimcha hammani birinchi chizgan rasmi bu o'sha qiz rasmi va anavi deydi. Tog'lar. Tog' ustida qushlar uchib ketayotgani, quyosh charaqlab turgani. Shunday shunaqa rasm bo'lsa kerak. Lekin sizda qiz bola bo'lishiga men katta ehtimol bilan qarshi emasman bu fikrga, to'g'risi ochiqni aytaman. Yana hozir sizlarga surpriz qilib bir yangilikni aytmoqchiman. Sardor Abdumannonov yana bir ijodiy qirrasi bor. Bu juda muhim qirra deb bilaman men o'zim, shaxsan o'zim. Yana qaysidir ijodiy yo'nalishingizda ishingiz qolib ketmadimi? Ssenaristligingizni aytdik. Paralistligingizni aytdik, raqs tushishingizni aytdik, aktyorlik qobiliyati vabshe gap bo'lishi mumkin emas. Bu samma sabo, shunchaki aktyor yo'nalishi shunday ketiladigan narsa. Aktyorlik mahorati zo'r bo'lmaganda boshqa birovni o'xshatolmagan bo'lardi. Bu aktyorlik mahorati chereshchur zo'rlik. Bu yo'nalish sanalda yana o'sha bitta o'sha qoldi. Endi ja unaqa davoyimiz yo'q, lekin bo'sh paytimizda ozgina qo'shiq ham kuylab turamiz. Qo'shiqchilik yo'nalishi bo'yicha ham nima qilamiz bo'lmasa, hozir bitta qo'shiq aytamiz, jonli ijro, undan keyin surpriz aytamiz. Keyin qaysi qo'shiqda aytamiz? Eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingiz. Ota, ona shart emas, sevgi, muhabbat bo'lsa ham bo'laveradi. Xo'p, bo'ladi, mayli. Yuragimdan oromim, halovatim olgan sen, mudrab yotgan ko'zlarimga bedorlikni solgan sen. Osmon qadar g'ururimni majnun talga o'xshatib, bir go'zalga egib qo'yib, yuksaklarda qolgan sen muhabbat. Ey muhabbat, hali men yetmagan qirlarimsan, yuragimda asragan sirlarimsan muhabbat. Qoyil, qoyil, qoyil aka. Rahmat. Siz ko'proq Alisher Fayzashlarni aytasiz. Yo, Alisher Fayzam, lekin Ozodbek Nazarbekov qo'shiqlarini ham juda ham yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasiz. U vazir bo'lgani uchun emasmi? Yo, yo. Unga aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q. Chunki Sardor Abdumannonov, aziz do'stlar, ko'pchilik bilsa yo bilmasa kerak, vazirlikda bu ishlaganlar, madaniyat vazirligida hozir ularning vazirlari Ozodbek Nazarbekov. Shuncha paxta qo'yish masalasida bo'lishi ham mumkin deb o'ylab qoldim-da. Shunchaki ijodga qiziqasiz. Shunchaki, to'g'ri. Yoshligimizdan, o'sha kichkinaligimizdan, bolaligimizdan Ozodbek Nazarbekov hamma qo'shiqlarini yaxshi ko'rib, yod olib katta bo'lganmiz. Manfaatga aloqasi yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Unda gap bo'lishi mumkin emas. Aziz do'stlar, bugungi mavzuyimiz, asosiy mavzuyimiz Sardor Abdumannonov ijodiga qaratilgan ekan.
Yangi bir qirrasi ochildi aziz do'stlar sizlar uchun Sardor Abdumannonov shoir janoblari. Rahmat mana hozirgina yana bir sirimiz ochildi. Sirimiz ochildi. Mana shunaqa sirlar ochadigan bo'lam. Undan ochib boshlashingman. Ja hammasini ham ochvermang lekin. Bilmayman uni. Yo, ja unaqa endi shoirman deb shoirlikka da'voyimiz yo'q lekin nima deydi? Qo'ldan kelgancha shu u ham bolaligimizdan, kichkinaligimizdan yozib turamiz. Bugungi kungacha aytib o'tadigan bo'lsak, ikkita she'riy to'plamimiz nashrdan chiqqan. Ha, shoirlikka da'voyingiz yo'q, lekin ikkita kitobingiz bor. İkkita kitob, ha, aka, bitta kitob degani endi kitob bitta kitobga nechta she'r ketadi? Endi har xil, masalan, kattaroq kitob bo'ladigan bo'lsa 100 tadan ortiq she'r ketishi mumkin. Ha, shunchaki qiziqasiz, ikkita she'r yozib qo'ygansiz. Undan ham ko'proq bo'lsa kerak. Ha, maladiz. Birinchi kitobimizning nomi Men xalqimning o'g'liman. Keyingi kitobimiz Eng katta boyligim. Va mana yana bir sir, yana yaqin kunlarda Xudo xohlasa tayyor bo'lish arafasida 3-chi kitobimizni ustida ishlayapmiz. Mana loyihasi ko'rib turishingiz mumkin birinchilardan bo'lib. Biz kutgan kunlar deb nomlayapmiz bu kitobimizni. Sardor aka, bitta narsa yomon qiziqdi menga mana. Hozirgi kunda juda ham har xil ijodlarga qo'l urib chiqilyapti-yu. Siz bitta odamsiz-a? Bitta o'zingizmisiz? Yo, xuddi sizga o'xshagan bir yana bitta bola yo'qmi? Uni aktyorga jo'natib yuborib, uni raqsga jo'natib yuborib, uni ashula aytirib qo'yib, qanaqa xusbet qilasiz? Yo, endi 3-chi kitob tashlik tayyor. Xudo xohlasa bu loyihasi albatta. Bundan ham 100 tadan oshiq kishi bor. Ha. Oh, aga siz bir kunda 24 soat bo'lsa, siz 32 soat ishlaysiz kerak, menimcha. Endi nima deydi bu shoirlik uchun bir alohida vaqt ajratib, bu o'tirib mashq qilish shart emas. Bu asosan nima deydi, o'sha hayotda ko'rgan kechirganlaringizdan kelib chiqqan holatda tabiiy insonda ilhom tug'iladi bu narsa. O'sha yo'lda bo'ladimi yoki ko'chada ish bilan yurgan paytingizda o'zidan o'zi kelib qoladi. O'sha paytda shu yozib qo'yiladi bu narsa. Ha, u ilhomni chaqirib olish iloji yo'qmi? Yo'q, yo'q, u turli masalan bir xilda juda ham xursand bo'lgan paytingizda nimadandir ruhlanganingizda kelishi mumkin yoki bo'lmasa bir xilda nima deydi, har xil muammolar sababli ozgina bir tushkunlikka tushganingizda, ezilgan, siqilgan paytingizda ham ilhom keladi bu. Kayfiyatga bog'liq bu narsa. Hozir kayfiyatingiz qanaqa? Kayfiyatimiz yaxshi. Yaxshi bo'ladi, endi Macron TV'da menga yedirib berasiz, yaxshi bo'ladi. Albatta, hozir Sardor aka keling, hozir mana shu shoirlik qobiliyatingizni sinab ko'ramiz. Agar yaxshi chiqmasa, mayli qirqib yuboramiz. Macron TV kanaliga da bitta she'r, to'rt qator bo'lsa ham, ikki qator bo'lsa ham, qobiliyati bir to'lib kelsa bo'ldi. Endi isboti bo'ladi. Hamma narsa, endi bu she'rlaringiz qayerdan bilaman men? Birortasidan yechib olganmiz, o'g'irlab olganmiz. Ustida turmaganman yozayotganingiz. Qanaqa mavzuda bo'lsin? Macron TV'ga aloqador bo'lsa bo'ldi. Macron TV kanali uchun. Balki mana sizga yordam, Macron TV'ni ichiga juda ko'p yo'nalishda kirib ketadi-ku. Mana o'zingiz birga qilamiz-ku mana Macron TV kanalini men Sardor aka Muhammad Ali uchun yurg'izamiz. O'sha yo'nalishlarini bir qilib umuman Macron TV qanaqa kanal deganda bitta ikki qator she'r bilan aytib qo'ya oladigan darajada bir she'r aytib bering aka. Endi lekin to'g'risini aytishimiz kerak. Yozolmayman. Macron TV nomli she'rim yo'q. Lekin nima deydi? Shu bir insoniylik haqida. To'qib bering deyapman. Ha, to'qishim kerak. Hozir to'qing deyapman. Shoirsiz-ku. Hozir misol uchun любой bitta san'atkor aytib parodiya qilib bersang qila olasizmi? Yo'q, mana misol uchun Ozod bergan qila olasiz, to'g'rimi? Endi joy endi o'xshaydimi yo'q bilmadim. Harakat qila olasiz. Ha, bo'ldi, shu she'rga bitta harakat qilib ko'rasiz hozir. Xo'p. Hozir. Ashunaqa qiyin ahvolga solib qo'yamanmi? Keyin sabr ashulachilar chaqirsak, jonli ijro talab qilib qolaman. Xo'p. Ushbu YouTube kanali bizning dardlarga darmon. Nomi ne deb so'rsangiz, men aytaman Macaron. Qo'yil aka, yaxshi. Ma'nosi yo'q bo'lsa ham yaxshi she'r bo'ldi. Endi joyida to'qildi, endi ma'noni o'ylab o'tirishga vaqt bermadingiz. Hazil-hazil, ma'nosi juda ham chuqur faqat o'ylashga. Va ijodingizga qaytadigan bo'lsak, menimcha siz aka ko'proq qaysi mavzuda she'r yozasiz? Ha. Endi to'g'risi har xil mavzuda, mavzular juda ham ko'p. Menimcha eng asosiy mavzu ko'pchilikda ham bo'lsa kerak, bu ustun bu mavzu, o'sha muhabbat mavzusi menimcha. Muhabbat.
Sardor aka, men sizni qiynamoqchi emasman. Sizni muhabbatingiz bormi? Yo'q. Keling, samimiy gaplashamiz. Yo'q, endi muhabbat qanaqa? Masalan, vatanga bo'lgan muhabbat. Yo'q, endi u muhabbat aka. Ota-onaga bo'lgan muhabbat bor albatta. U men ukamda ham bor. Ha, o'sha siz aytgan muhabbat bormi? Endi nima desam? Yo, men sizni muxlislaringiz oldida sirlaringizni ochib tashlash maqsadim yo'q. Prosta kim deb so'ramayman. Bormi, yo'qmi? Yo'q. Muhabbat yo'q, hali tug'ilmagan. Yo'q, agar kimnidir sevish ma'nosini so'rayotgan bo'lsangiz, yo'q. Oldin sevganmisiz? Hozir unutgan bo'lsangiz ham. Endi uni sevgi deb bo'ladimi, yo'qmi bilmadim. Hammada ham bo'lsa kerak, shu maktab yoqtirishdi, to'g'rimi? Shu kichkinalik paytlarimizda, shu sinfdoshlarimizni yoki boshqani biroz yoqtirgan bo'lishimiz mumkin. Sardor aka, men 6 yildan sal ko'proq psixologiyani o'qiganman. Odam nima haqida gapiryapti, nima haqida gapirmoqchi, juda ham yaxshi bilaman. Balki to'g'risini aytarsiz. Yo, to'g'risini aytdim men. Siz uchun bilmadim, lekin men uchun to'g'risi shu. Bu savolga men javob ola olmadim, demak bu so'roqligicha qolaveringizlar. Keling, endi bo'lmasa she'rga qaytaylik. O'sha bugungi suhbat asosan shu she'riyatga qaratilgan ekan. Shu mana shu bir ajoyib she'r bilan bo'lmasa nima deydi? Davom ettirsak, ijodiy uchrashuvda. Mayli, shuni olasan maylimi? Shuni berma. Kelinglar, bo'lmasa umumiy ma'noda baxt haqidagi bir she'r o'qib bersam, agar qarshi bo'lmasangiz. Keling, ketma-ketligini hal qilib olaylik. İşte, tomoshabinlar uchun televideniyada misol ko'rishingizdan mundanicha bo'ladi-ku. Qaysi mavzularda hozir tomoshabinlarga she'r o'qib berishingizlik haqida gapiraylik. Mana hozir baxt haqida o'qiysiz. Sizga savol, musofirlar haqida ham biror she'r bormi? Musofirlar haqida. Musofirlar haqida mana endi shunaqa g'oya o'ylab yurgandim, lekin to'g'risini aytaman, hali bu she'r tayyor bo'lmagan. Qaysi musofirlar nomidan ota-onasiga yozilgan she'r bormi? Sog'in. Mana sog'inch haqida bormi? Sog'inch любой hammaga, musofirga ham, sizga ham, menga ham, dadamga, ayamga, ukamga, sizni jiyan, hammaga to'g'ri keladigan narsa sog'inch haqida bormi? Umuman, vatanni sog'inchimi, sevgimi, ota-onam bor-a? Demak, hozir baxt haqida, ikkinchi bo'lib sog'inch haqida she'r eshitamiz. Uchinchi bo'lib yetishalmagan armon haqida bormi? Bor, haqiqatda ham armon haqida ham bor. O'qishga loyiq ham ular. Alloh. Hazirlashdim. Armon haqida eshitamiz. Ey, yana nima haqida tavsiya qilasiz o'zingiz? Mana shu yerda eshitib ko'ringlar, vabshe zo'r deya olasiz o'zingiz. Endi ota-ona haqida menimcha shu sog'inch haqida o'sha aytganingizdek. Umuman insoniylik haqida, mana mehr-oqibat, odamgarchilik, insoniylik haqida. Odamgarchilik haqida, mehr-oqibat haqida sizda she'r bormi? Bor. O'zi odamlar ichida oqibat yo'qolib ketdi-ku, she'rlar ham hali ham she'rlar borligiga hayronman. She'riyatda bor, lekin hayotda to'g'ri biroz sal kamaygan bo'lishi mumkin, lekin she'riyatda bor hali. Xo'p, baxt, sog'inch, armon, ota-ona mavzusi. Bu yog'ini yana yo'l-yo'lakay ko'ramiz. Xo'p. Aziz do'stlar, Makaron TV kanaliga obuna bo'lamiz. Sardor Abdumannonovdan yoki qaysidir ijodkorning ijodidan bahramand bo'lmoqchi bo'lsangiz, bemalol kommentariyada yozib qolishingiz mumkin. I plus xohlasangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini tiralon qilib bosib qo'yasiz do'stlar. Mana hozir Sardor Abdumannonov she'rlarini boshlaydi. I yana agar kimnidir she'r eshitgisi kelib qolsa, Sardor Abdumannonov ijodidan kommentariyaga yozib qoldiringlar. Xuddi o'sha mavzuda she'r yozib beradi. Yozib bermasa yozdirtiramiz pulini berib bo'lsa ham. Bu Sardor aka, sizni yolg'iz qoldiraman. Bemalol she'rlaringizni o'qib berishingiz mumkin aziz muxlislarga. Yo'q, choy qo'y aka. Xo'p. Xo'p. Baxt. Baxtga yetmoq juda ham mushkul. Ammo ba'zan bir qadam xolos. Xohlasangiz unga yetmoqni, to'g'ri yashab, intiling biroz. Yelkamdagi dardlarim qulab, armonimning saroyi nurab, shodliklarni oromga ulab, men ham baxtga yetarman bir kun. Ko'z yoshlarim dengizi qurib,
Davrim kelib, gashtimni surib, faxr bilan ko'ksimga urib, men ham baxtga yetarman bir kun. Orzularim bo'lar ijobat, bedor tunim topar nihoyat. Dard beribdi, qilmam shikoyat, men ham baxtga yetarman bir kun. Holim qanday, bilaman o'zim. Ko'nib shukr qilaman o'zim. Ochiq ekan shu ikki ko'zim, men ham baxtga yetarman bir kun. Bo'sh bo'lsa ham mayli hamyoning, omon bo'lsin omonat joning. Yig'lamang ko'p, ona, ishoning. Men ham baxtga yetarman bir kun. Duo qiling hali albatta, tuzingizni oqlayman dada. Bayram bo'lar bizning ko'chada. Men ham baxtga yetarman bir kun. Sabrim bilan quchaman zafar. So'nggi kunga qilmasdan safar. Kelajakdan kelar xushxabar. Men ham baxtga yetarman bir kun. Egilmasin g'amlarga qomat. O'zi kelar hali daromad. Seni tutib olaman omad. Men ham baxtga yetarman bir kun. Baxtga yetishmoqqa barimiz haqlidirmiz yoshu qarimiz. Bekor ketmas mehnatlarimiz. Biz ham baxtga yetarmiz bir kun. Baxt haqidagi she'rimiz mana shu yerda azizlar. Demak, keyingi mavzuyimiz nima haqida edi? Sog'inch haqida. Sog'inch haqida. Hozir. Yo'q, yo'l bo'lsa shart emas, sabr aka. Yo'q, topamiz. Yana yo'l bo'lsa, hijobat bo'lganingizda to'qilib aytib o'tirib, yana gapdir teskari qo'y. Bor, mana o'sha ham sog'inchga to'g'ri keladi, ham musofirlarimiz uchun juda ham ayni mos keladigan she'r, Shovqinli shaharda nomli she'r. Shovqinli shaharda ma'yus kezaman. Qandaydir xayollar tirnar ichimni. Har lahza o'zimni yolg'iz sezaman. Yuragim sog'inar allakimni. Shovqinli ko'chalar ko'zim o'ynatar. Turfa xil chiroqlar porlaydi yonib. Daydi xayollarim yana o'ylatar. Qumli ko'chalarda o'sgandim uni. Sog'inchim chizadi yana manzara. Joynamoz ostida o'tirar ona. Deydi. El yurtning koriga yara. Qayerda bo'lsang ham omon bo'l bolam. Men faqat o'zimni o'ylayman doim. Kitoblar bezaydi shinam xonamni. Tangram, bo'lmasidan qiyomat qoyim. Rozi qilolsaydim mushfiq onamni. Shovqinli shaharda turfa odamlar turfa yumush bilan shoshib yeladi. Meni esa qayga eltar qadamlar, asl maqsadimni bilgim keladi. Dil orom istaydi baridan bezib. Sun'iy go'zalliklar jonimga tegar. Tushimda yuraman bog'imni kezib. Keldingmi deb gullar boshini egar. Ko'zim yosh. Sharmanda, bu nima ahvol? Yigit ko'ziga ham to'larmi namlar? Ey sardor, sen emas, uyalsin o'sha yig'lashni unutib qo'ygan odamlar. Shovqinli shaharda yolg'iz kezaman. Ana endi sardor aka, ana qaldirg'ochlar haqida qanaqadir shu qaldirg'ochmi, ali vataniga kelmagan qaldirg'ochmi degan she'ringiz bor-da, adashmasammi? Qaysi ekan? Yaqinda to'r qator nima shunaqa Telegram guruhiga tashlab yuboryapsizlar. Qachon kelasan aytmayapsiz. Ha, bilmayman, bitta o'qin yaxshina aka, yaxshi zo'ribdi. Hozir qarang, qanday ma'no yig'lashni unutib qo'ygan odamlar. Bu degani odamlarning dard yo'q deganida, aka, to'g'rimi? Hech kim qilayotgan ishidan afsusdamas. Ha? Endi afsuski nima deydi? So'nggi paytlarda shu mehr oqibat qanaqadir odamlar orasidan biroz ko'tarilgandayman. Balki yana xudo biladi. Hayot keskinlashuvi menda
hamma narsada bir sabab bo'lsa kerak baribir. To'g'ri, balki bo'lishi mumkin. Endi bu yog'iga muxlislarning fikrini eshitamiz-da. Xo'p, topdingizmi? Topa olmayapman u. Ey, 150 ta yil bo'lgandan keyin qayerdan topish? Yoki boshqa mavzuda o'qisammikan? Mayli, mayli, mayli. Kelinglar mana, bo'lmasa bu ham hayot haqida ekan. Bugun qadri degan she'r. Mana bugungi kunimizning qadri haqida. Bu hozirgi kunda hisobiga yozilganmi yoki oldingi yaxshi kunlarni hisobiga yozilgan? Bu o'zi umuman nima deydi? Odam o'tayotgan har bir kunini qanchalik qadrliligini. Ha, vaqt qadri deb shunaqa, to'g'rimi? Lekin hozir bugungi qadrini menimcha qadri yo'qmi deb o'ylayman. Bugun qani? Balki bu she'rdan keyin biroz o'zgarishlar bo'lib qoladi. Qadri yetar ha bugunda odam. Balki. Bugun qadri. Quyosh kulib otdi tong. Endi zulmat daf bo'lar. Bugunga chalindi bong. Ertaga bir gap bo'lar. Poyidan o'p har kunni. Yildek o'tkaz bir kunni. Qadriga yet bugunni. Ertaga bir gap bo'lar. Totkin bolu namakni. Kez zaminu falakni. Qo'ya tur kelajakni. Ertaga bir gap bo'lar. Ne qilding? Kechanga boq. Fursat bilan bo'l inoq. Buncha o'jarsan o'rtoq, ertaga bir gap bo'lar. Ne qilding kechanga boq? Ha, o'qidim buni. Odat deya har mahal chiziqdan chiqmading sal. Bir bor qilgin tavakkal. Ertaga bir gap bo'lar. Fursatlar topib zavol, vaqt o'tmoqda yel misol. Buguningni yashab qol. Ertaga bir gap bo'lar. O'tgan umr, ketgan baxt. Faqat qo'lingdagi naqd. Bugun ek bitta daraxt. Ertaga bir gap bo'lar. Menimcha bugunga yetsa kerak. Abbos Xo'ja akram, keling, sizni yana bir bor taklif qilamiz. Va operator ham kelay bizga. Va menimcha tomoshabinlarimiz bilan xayrlashsagan bo'lsa kerak nazarimda. Mayli, xayrlashamiz. Aziz do'stlar, biz YouTube kanalimizda shunga o'xshagan loyihalar qilmoqchimiz, qilyapmiz. Agar sizda ham qanaqadir takliflar bo'lsa, bemalol kommentariyaga qoldirishingiz mumkin. Men sizlarga va'da beramanki, birorta bir kommentariya biz kanalimiz nomidan o'qilmay qolmaydi. Hammamiz, shu uchalamiz ham har birta yozilgan kommentni o'qiymiz. So'kinmasanglar bu. Demak aziz do'stlar, yaxshilikda ko'rishaylik, iloyim. Doimo xursandchilik bo'lsin hayotimizda. Sardor Abdumannorov bilan o'tgan bugungi suhbatimizga o'xshash suhbat yana kim bilandir bo'lishini xohlasangiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Faqat Sheral Jo'rayev, Yulduz Morovalar bilan qila olmaymiz, chunki ular olib kelishdi, iloji yo'q. Sardor aka, gapingiz bo'lsa. Hammaga nima deydi, mana qimmatli vaqtlarini ayamasdan bizni kuzatishgani uchun kattakon rahmat aytib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va suhbatimizning so'ngida yana bir bor eslatib o'tamizki, mana shu Matoron TV kanaliga obuna bo'linglar albatta, chunki sizlar uchun tayyorlanayotgan eng yangi va eng yaxshi loyihalarimiz hali oldinda. Ko'rishguncha, sog' bo'linglar.